W223 S 580 4 litr biturbo motorligi, 4 litrligi. Maybachlar bilan motor объем bir xil bo'ladi. 580 va oppoq rangligi. Salon rangi ham oppoq va rombikli. Eng qimmat salonlardan bittasi aynan mana shu rombik salon hisoblanadi. Voy, ayo, buni ketadi, qora narsa deb qolibdi. Maybach вставка larda полный ko'ryapsizmi? Detallari, Bowers ulkan akustika sistema, обдув, обогрев, orqada ham ko'ryapsizmi akustikalarini? U o'rtada ham bor 3D, ya'ni 8D sound, katta head up display, 23 ming пробег, 2023-yil, краска bo'lgan detallari bor ekan mana shu tomonda, крыло bilan eshigimi dedilar, adashmasam, tekshirtib olasiz o'zingizga. Срочный ga 114 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. Пробег i 23 ming, yili ham 2023. Yaxshigina pul, orqa balonlargacha qaynadi, pnevmo подвеска larigacha bor. Xullas, bosib yuboring, buni вид ini qarang turishini.